Sharqi Turkistonda Xitoy zulmini chekdan eshayotgan bir vaqtda muhojiratga Uyg'urlar Sharqi Turkiston davosini jonlantirmoqda. Gollandiyada yangi faoliyatga kirishgan Uyg'ur madaniyat va tashviqot markazi 21-sentabr qurilganligini jakoladi. Uyg'urligimizni saqlab qolish uchun, dinimizni saqlab qolish uchun qurilgan birgalikka biz Turkiyadagi avangard tashkilotlardan bo'lgan Sharqi Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatining vakillari Islom dunyosi ommaviy tashkilotlar birligining 24-navbatlik kengash yig'inida qatnashmoqda. Shuning bilan birga Sharqi Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyati raisi Seytum Turk apandi Anqara Qizilcha hammomda o'tkazilgan yig'inda minglarcha kishiga Xitoy ishg'oli ostidagi Sharqi Turkiston vaziyati haqida ma'lumot berdi. Sistemalik kishilik huquq tafsandichilik yuz berayotgan Sharqi Turkistonda sabiy bolalar Xitoyning daril-tamlariga avatilmoqda. Eng yangi uchurlarga asoslanganda Xitoy doiralari lagerlarga qamalgan Uyg'urlarning farzandlarini xitoylashtirish maqsadida zo'rlab uydan elib daril-tamlarga avatmoqda. Amerikaning Bejindagi bosh elchisi Branstadning Amerikaning Xitoy harbiy sohasiga embargo yurgizish qarori chiqarilganligi sababli Xitoy tashqi ishlar ministrligiga chaqirilganligi bildirildi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan bayonotda aytilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligining muavin ministri Amerika bosh elchisi bilan ko'rishganda Amerikaning embargo qaroriga norozilik bildirgan. Xitoyda chiriklikka qarshi turish nomi ostida baylar qo'lga olinmoqda. Dunyoga taniqli Xitoy kino cho'lpini Fan Bingbingning 2 oydan beri ommaviy sorunlarda o'ttirg'i chiqmasligi ajaba g'oyib bo'ldimi degan savollarni o'ttirg'i chiqadi. Eng yangi ma'lumotlarga asoslanganda Xitoy hukumatı parxo'rlikqa qarshi turish nomi ostida partiya ichidagi o'qituvchilarni yo'qotayotgan bir paytda bu dangli kino artistining boj o'g'irlash delosiga chetilib qolganligi va Xitoy Kommunist partiyasining noroziligini qo'zg'aydigan ish harakatlarda bo'lganligi uchun qo'lga olingan. Eronning g'arbiy janubidagi Ahvaz shahrida o'tkazilgan bir harbiy murosim qurolli hujumga uchirdi. Eron doiralari hujumda oz deganda 25 kishining o'lganligini e'lon qildi. Tashqi ishlar ministri Javoz Zarif hujumga Amerika va shu rayondagi terrorchilarning qo'llag'uvchilari mas'ul bo'lishi kerak dedi.